Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari va chorva kuzatuvchilari. Sizlarni Elyorus kanalimda ko'rib turganimdan g'oyat xursandman. Bugun sizlarga videoni bombasi bo'ladi deb qo'rqmasdan aytsa bo'laveradi. 2023-yil 25-noyabr haftasiga shanba kuningizlar xayrli, barakatli bo'lsin. Umringizlarga, xonadoningizlarga, chorvalaringizga baraka tilagan holda ikkita go'za shahzoda desek ham bo'laveradi. Ikkita toza shvetlarimiz bor. Ko'z tegmasin, buni sira aloqa chiqib, talamon bo'lib ketishi aniq, YouTube potlashishi ham aniq. Molni qarang. Mini fermada yurganlari, xudo xolasa, yeb ichlan ko'ryapsizlar. Mana shu yerda endi ajriq bor, lekin zagonda yurgan, arqam tushmagan. Sizlar ham shu zagon qilib baxsanglar, juda ham yaxshi bo'ladi. Fermerlarga juda ham yaxshi turadi, xudo xolasa. Men qo'ldan kelganicha obzor qilib beramiz. Birinchi o'rinda manzilini ham aytib o'tib ketamiz. Manzil O'rta Sharxon. Shahr Andijonda, O'rta Sharxonida. Ko'pchilik Sharxon qayerda, Voha taraflardan so'raydi. Andijonda. Ana ko'rishinglar qarang. Mana shu ajriqni maza qilib yeydiganidan. Bo'ylarini ham aytib o'tib ketaveraman. Xudo xolasa qo'ldan kelganicha. Necha oylik mashin? Mana o'si kichkinaroqi. 6 oylik. Ha, bunisi 6 oylik. Mana kichkinaroq, endi katta kichikda. Chunki mana o'si vabshe. Bunisi bunisi. Bunisi 1.5 yashardan o'tdi menimcha. Ha, 1.5 yashardan o'tdi, uji qo'yishga yaqinlashib qoldi-da, qo'yib qo'ysa ham bo'laveradi. Xudo xolasa bu qoya tushib qolsa, lekin toza narsa. Savayski shved degani shu bo'lsa kerak, xudo xolasa. Yeb ichlar qarang, kombaynda, kombaynlik uchun. Aha. Toza germandi bolasi o'zi bilib turibdi, u ko'rgan odam ham oq quloq, oq tumshuqlardan yeb to'ymaydiganlarda oyoqlari istikon tuyoqlaridan. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Sirasi aloqaga chiqasizlar, nomerini boshida aytib qo'ying, ko'pchilik boshida ayting, ayting, ayting deydi. Aytvaring akajon, nomeringiz boshida, keyin yaqini siz bilan 90 40 90 40 359 10 40 10 40 nomeri ham zalatoy, moli ham o'zlari ham zalatoy. Faqat shoshilamiz. Faqat shoshilamiz, xudo xolasa. Muqarrar molni turishlarini qarang, yurishlarini. Men sizlarga endi videoda kamchiliklar, xatolar bo'lsa, albatta uzr so'rab qo'yamiz. Ajri qayta bo'lsa, topib videolarda. Bunga qancha aytamiz endi kichkinarog'iga? Oh, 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 buni yonidan ketgin kelmaydi-yu. Kichkinarog'iga, ikkovga bitta aytgisi kelyaptimi? Bitta joy ketsa, omri zo'r bo'ladi. Buni ajratmaylik. Keling, bitta ating ikkovga ham savdo qilmaymiz. O'z zating yopishtirib, chiroyli qilib qo'yig'i suyug'i qilib siz bilan tortishni kerak yo'q. Inson sari baraka. O'zingiz aytavering. Men siz bilan tortishim. 25 million Elyor bey. Ekki. Obunachilaringizga ayniqsa. Ana, eshitdinglar-a? 25 million 12 yarimdan to'g'ri keladi. Lekin chap o'yin tanlamaydi xunajib bey. Mana ushabam, ko'rsatibman, beraveram. Biz obunachilarga arzon ekan. Biz obunachilar qaytdasizlar. Mana bitta kommentariy bomba qilib o'qaring xunajib. U to'xtab qoldi. Bo'ldi. Ana shu yetdi go'zali. Bekarga shansi deganlariga. Bag' bag'larini tumshug'i mana shu chacha qarang. Tek turishini. U German bolasini ham qarang. Maza qilyapti-da, xudo xolasa. Bunisi ham yuvosh. Juda ham yuvosh bo'ldi. Mana shu yerda ajriqqa kelyapti. Xudo xolasa unisi ham keladi. Mana yopishtirib aytdik, telefon nomerini aytdik. Albatta sirasi aloqaga chiqasiz. Oyoqlarini ham ko'ring. Stikon tuyoq deb bemalol aytaverasiz. Mana oq quloq, oq tumshuqlarda tozalar. Bularni sigir qilib olsangiz, kelgan rahmatini sigir bo'lgandan keyin aytaverasiz. Yeb ichlarni o'zingizlar ko'rib turibsizlar mana. Mana shu yer ichidan topib, o'ziga qancha nima kerak bo'lsa topib yeyapti. Lekin pulinglar o'zingizlar bilan ketadi. Tozalaridan mana. Toza shved bo'lsa olaveraman deb ko'pchilik so'raysizlar. Biz obunachilarga juda ham arzon aytdi. Boshqasi bo'lganda boshqacha narx aytasiz-da, to'g'risi 30 million, 40 million desa ham bo'laverasiz, sababi mol buyoqdiki. Shuning uchun siraz aloqaga chiqasiz. Noldan sigir qilasizlar-da. Moling bormi? Bor deydigan darajada zo'r. O'g'ri erasi Elyorbek 30-35 ta bergan kichkinani. Ha, kichkinaniki 30-35 ta. Endi bu ham bir-biridan go'zaldan maqtasiz. Maqtasiz qancha maqtasiz shuncha oz, chunki bular tozalari. O'zi ham sizlar uchun olib kelibdi-da, mana qarang. Xudo xolasa. Endi videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Ekovi ham bitta qo'rada yurgan. Sizlarga ham qo'raga tavsiya qilaman, qarang. Maza qilyapti. Mana. Mana shu yerda mana shu payani bitta bargi bor ekanda, bargini ham solaman, qarang, terib. Yeyishiga gap yo'q. Yeyishiga zo'r bo'lgandan keyin aytgan mahsulotingizni aytgan paytda beradi. Xudo xolasa, qarang. Mana o'zi kuz payti kelgan, O'zbekistondagilar buni biladi, Rossiyadagilar ham.
Mana shu gilosi baklari ham kuzda achchiq bo'lib qoladi, qani. Mashina ham so'rayapti meni. Achchiqroq bo'ladi, sarqaymi qarang. Lekin shvetdi go'zal ekan-da. Men ham o'zim ham qiziqib qoldim, to'g'risini aytsam. O'zim ham bunaqani ish qilyapman-ku. Qo'ldan kelganicha obzor qildik. Shuning uchun bittadan like bosinglar, mana shvetlar biz obunachilarda qolsin. Yaxshi mol, yaxshi insonlarga kelsin, egasi ham yaxshi. Olgan inson maza qilib, mana shakamiz duo qilib qo'ysa bo'ldi. Pulini o'zi bolasidan chiqarib oladi deganlar. O'qaring. Ana zagonda yurganlar. Sizlar ham xuddi mana qilib zagonda qilib qo'ysanglar maza qiladi, omonlik. Yana bir qator aytib o'tib ketamiz. Telegrami bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 94'lik 359 10.40. Yana qaytarib sizlar uchun aytdik. 10.40. Lekin mol haqiqiy go'zal. Ustalarini ko'rsatib berdi. Sraz aloqaga chiqinglar ana shvet so'raganlar uchun. Video roligimiz mana shu yerda tugaydi. Biz bularni kechki qolmasdan olib kirib, joyiga olib kirib ko'raylik. Ana. Ana bo'lmasa maza qilishyapti mana. Hat joning sog' bo'lgir. Ana bo'lmasa yaqinlashtiraveraman, uzoqlashib ketib qoldi. Lekin maza qildi. Mana sizlar ham, sizlarga ham tavsiya qilaman mana shunday baqishdi. Ana, ular sraz baylaymiz. Joyi yap kirib qo'yamiz. Xudo xolasa sizlar ham xuddi mana shunday baxtsizlar. Fermerlarda kelajagi bundan ham zo'r bo'lib ketsin. Xudo xolasa o'zingizlar bilasizlar, buni bo'g'ozlarni 30 million aytibaryapti. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. Lekin ikkita mol bo'g'ozni narxidan ham arzonroq. Ikkita mol narxi aytdi, bo'g'ozni narxidan ham. Ikkovi ham xunaji. Tozalari sizlar shoshilinglar. Biz obunachilarda kelsin. Kamida mana shunaqa bo'lsin.